germaniyaning meva sabzavotlar xalqaro savdosiga ixtisoslashgan jurnalida o'zbekiston rahbariyatining mamlakatda oziq ovqat xavfsizligini ta'minlash borasidagi sa'y harakatlarga bag'ishlangan maqola chop etildi deb xabar bermoqda dunyo opek xalqaro taraqqiyot jamg'armasi va xalqaro islom savdo korporatsiyasi itfc o'zbekistonga asosiy qishloq xo'jaligi mahsulotlarini xarid qilish uchun yuz million dollar mablag' ajratadi mutaxassislarning fikriga ko'ra mazkur tashkilotlarning har birining hissasi ellik million dollarni tashkil etadi ma'lumotlarga ko'ra o'zbekiston non don, don sabzavot va shakar kabi asosiy oziq ovqat mahsulotlarining sof importchisi hisoblanadi mamlakatga yetkazib beriladigan ushbu oziq ovqat mahsulotlarining deyarli 40% qora dengiz mintaqasidan keltiriladi bundan tashqari oziq ovqat xavfsizligini ta'minlash masalasi global vaziyat oziq ovqat va xom ashyo narxlarining ko'tarilishi sharoitida juda muhimdir ekspertlarning fikricha meva sabzavot segmentida kartoshka o'zbekistonning eng yirik import pozitsiyasi bo'lib mamlakat oziq ovqat xavfsizligini ta'minlashda muhim ahamiyatga ega ta'kidlanganidek taqdim etilayotgan moliyaviy yordam o'zbekiston oziq ovqat bozorini zarur tovarlar bilan arzon narxlarda barqaror ta'minlashga xizmat qiladi